O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022-yil 12-aprel kuni yo'l harakati qoidalarini tasdiqlash to'g'risidagi 172 sonli qarori qabul qilingan. Mazkur qarorning 1-ilovasida yo'l harakati qoidalari keltirilgan bo'lib, ushbu yo'l harakati qoidalarining ham 4-ilovasi mavjud. Qoidalarning 1-ilovasida yo'l belgilari haqida, 2-ilovasida yo'l chiziqlari, ya'ni yotiq va tik chiziqlar haqida, 3-ilovasida transport vositalaridan foydalanishni taqiqlovchi shartlar haqida, 4-ilovasida esa xavflilik belgilari haqida ma'lumotlar keltirib o'tilgan. Ma'lumot o'rnida yo'l harakati qoidalari 29 bob 186 banddan iborat.